yurtimizda tibbiy turizmni rivojlantirish maqsadida So'lim Zarkent qishlog'ida Zarkent sanatoriyasi yaqindagina o'z ish faoliyatini boshladi. Va bugun biz sizlarga bu yerning go'zal tabiati, shart-sharoitlari va albatta narx-navosi bilan tanishtirib chiqamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Biz dam olish loyihasidamiz. Ismim Umar Xo'ja. Biz shunaqa dam oladigan joylarni videoga olib, syomka qilib ko'rsatamiz. Ushbu sanatoriyalarni videoga olsak bo'ladimi? Bo'ladi. Bizga kim yordam bera oladi tanishtirib chiqishga? Aslan, o'zim tanishtirib chiqaman. Bo'ldi. Ushbu binolar bilan tanishtirib chiqa olasizmi? Ha, bizda Kirovushda ma'muriyat joylashgan. Ma'muriyatdan o'tganda kottejlarimiz bor orqa tarafda. Korpusimiz bitti. Oshxona ham, vodniy terapiya, lechenie bo'limlari ham korpusi ichida. Hozir xolasiz, men sizni ichkariga. Bo'lmasa, birinchi syomkamizni shu yerdan boshlaymiz. Che suv bilan davolash bo'limi va fitobar bilan tanishtiraman. Kirganimizda chap tarafda ekan, adashmasam fitobar. Fitobar haqida qizimiz ma'lumot beradi. Bizda 8 xil choylarimiz bor. Ulardan gipertoniya, tishli uspokoitsiyli, shifoni, jirjibroni, jirjibruchni, undan tashqari kislorodli tenkamiz ham bor. Kislorodli tenka yurakni kislorodni yaxshi tutib beradi. Undan tashqari homilador ayollar uchun ham juda ko'p tavsiya qilinadigan mahsulotlardan biri hisoblanadi. Xohlasangiz sizga choy beraman. Ko'ring. Bu yerda yana qanaqa muolaja xonalari bor? Bu suv bilan davolash xonalarimiz. Bu xonamizda gidromassajli vanna bor. Bu vanna haqida sizga Madina qizimiz ma'lumot berib o'tadi. Bu vannamiz gidromassaj deb nomlanadi. Gidromassaj vannamizni bizda 2 xil vanna bor o'zi. Biri jemchujni vanna, biri gidromassaj. Gidromassaj bilan jemchujni vannamizning farqi bunda shlanka bilan og'riydigan joylarga, og'riq bor sohalarga massaj qilinadi suvni ichida. Bu vannamiz varikozga, umurtqa og'riqlariga, osteoxondrozga juda ham foydali. Vannamiz jemchujni vanna. U bilan buni farqi aytganimdek, u shlanka bilan massaj qilinadi. Bunda yoqib beramiz. Marhamat, ko'rishingiz mumkin. Massajni bu ham varikozlarga juda ham foydali. Bundan tashqari biz ichiga turli xil o'tlar solib, fitobanna ham qilib beramiz. U o'tlarimiz shamollashlarga, og'riqlarga foyda beradi. Suv bilan davolash bo'limimizda kedr bochka ham mavjud. Kedr bochkaning foydali tomonlari juda ham ko'p. Asosan turli xil shamollashlarda ortiqcha vaznni yo'q qilishda qo'llaniladi. Sanatoriyamizda vannalardan tashqari basseynimiz ham mavjud. Men sizni hozir basseyn bilan tanishtirib chiqaman. Bu bizning basseynimiz. Ko'rib turganingizdek chiroyli, shinam. Juda ham chiroyli ekan. Bu yerda dam oluvchilar kelganlar, kottejda dam olayotganlar, xonada dam olayotganlarga bepulmi yoki alohida Sanatoriyamiz kelgan har bitta dam oluvchi uchun basseynimiz ichida, ya'ni kim bepul. Erkaklar kuni, ayollar kuni, erkaklar va ayollarning vaqti alohida yozib qo'yilgan. Shu bo'yicha tushiladi basseynga. Tushunarli, vaqtini ajratib qo'ygan ekan. Basseynimizda saunalar bor. Xohlasangiz saunalarni ham ko'rsataman. Mayli. Bizda 2 xil sauna bor. Finski saunamiz bu. Mana bunisi turetski sauna. Bizning saunalarimiz, basseynimiz dam oluvchilarning har bittasi uchun ichida hisoblansa, saunalarimiz qo'shimcha pulli xizmatga kiradi. Alohida to'lov. Alohida to'lov bor xizmatlarimiz bor. Ular haqida ham sizga ma'lumot berib o'taman tepada. Tushunam. Hozir men sizga birinchi standart xonamizni ko'rsataman. Bu bizning standart nomerimiz. Bir xonali, 2 o'rinli ko'rib turganingizdek, xonada sanuzel bor. Bundan tashqari xolodilnik, tifal, televizor, konditsioner bizda hamma xonada mavjud. Kerakli sharoitlar hammasi bor ekan bu yerda. Bu xonamning narxi qanaqa bo'ldi? Standart nomer bizda 474 ming so'm bir kishiga. Bir kishi uchun. O'sha 474 ming so'm ichiga qanaqa muolajalar kiradi? 474 ming so'm ichiga kiradi. Bitta organ massaji, bitta organni o'zisi EKG, bundan tashqari to'kli muolajalarimiz bor bizani. Ularni hammasi kirib ketadi.
parafin, gayi, fitobar, vannalarımız boy ko'rsatganda ingalyatsiya, tub, tuzg'ori mavjud. Ay, laborator tahlili, umumiy qon tahlili, peshob tahlili bizda o'zimizda olinadi. 20 dan adashmasam oshiq muolaja ichiga kiradi. 20 dan ortiq muolajalar ichiga kiradi. Bizda undan tashqari qo'shimcha pullik xizmatlar bor. Bularga ozonoterapiya, vlog, limfadrenaj va umurtqa tortish. Shunga o'xshagan muolajalarimiz bor. Buni vrach tavsiya qiladi. Siz dam oluvchi bo'lsangiz, sizga yoqsa yoki bo'lmasa salomatligingiz ko'tarsa, siz o'zingizning xohishingizga qarab olasiz. Tushunarli. Yana qanaqa xonalar bor? Bizda luks xona bor. Mana bu xonamiz luks xona. Luks nomer. Lüks nomer bilan standart nomeri nima farqi bor? Lüks nomer ko'rganingizda 2 xonali, 2 o'rinli va standart xonamizdan hajm jihatdan kattaroq. Xonasi ham 2 ta xona ekan. Lekin muolajalar, o'sha muolajalar o'sha bo'ladimi? Standart bilan lüksga bitta bo'ladimi? Ikkalasi bir xil. Qo'shimcha qo'shilmaydi? Yo'q, qo'shimcha qo'shilmaydi. Tushunaman. Bu xonamizning narxi 564 ming so'm. Bir kishi uchun. 564 ming so'm. Bu tuzli xonamiz ekan. Tuzli g'or deyiladi. Tuzli g'or inson o'pkasiga nafas olish yo'llarini yaxshilashga yordam berar ekan. Xonamiz gidroaero ionizatsiya xonasi ekan. Tuzli g'ordan chiqqandan keyin dam oluvchilar shotga kelib dam olishar ekan. Buni foydali tarafi astma kasalligi bilan chalingan bemorlarga foydali ekan. Nafas olish yo'llarini yaxshilaydi ekan. O'rtoqlar bu yerda kitob sevarlar uchun ham kutubxona tashkil etilgan ekan. Bu yerda oilaviy kottejlar ham bor ekan. Hozir uni sizlar bilan birgalikda kirib ko'ramiz. O'rtoqlar bu kottejimiz bir qavatli ekan. Kirganingizda birinchi mana chap tarafda televizor ko'rib, dam olib, suhbatlashib o'tirish uchun bitta xona. Va o'ng tarafimizda oshxona bor ekan. Bu yerda o'zingiz xohlaganingizcha taom pishirsangiz bo'ladi, hamma sharoitlari bor. Sanuzel xonamiz va 3 kishilik yotoqxona va 3 ta kravat va bitta spalni. Xullas, bu yerda 3 ta xona bor ekan. Bu yerda narxi 7 yoshdan 4 yoshgacha bo'lgan bolalarga 431 ming, 7 yoshdan 14 yoshgacha bo'lgan bolalarga 453 ming ekan. 14 yoshdan yuqori bo'lganlarga har bir kishi uchun 631 ming so'mdan ekan.